assalomu alaykum ustoz. Erim qancha ko'p pul topsalar ham barakasi yo'q. Tezda ishlatilib ketadi. Ishlari ham yurishmay qoladi. Nimada, nimagadir pulni taqsimlashni va to'g'ri sarflashni bilmaydi. Ya'ni pul topishni o'rgangan, lekin pulni to'g'ri taqsimlashni bilmagan. Boylik dasturlari rivojlanmagan. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydiki, mana boylar, millionerlar, ular boy, men ham hozir topamanda, o'zim ham millioner bo'laman dedi. Bilasizlarmi, boylar 100 dollar pul topsa, ular bor yo'g'i 10 dollarini ishlatadi. Ya'ni ongini mana shunday dasturlaydi. 1000 dollar pul ishlatish uchun ular 10 ming dollar pul topishi kerak. Shunda ular 1000 dollar pul ishlatadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni ularda hisob kitob, pul dasturlari to'g'ri rivojlangan. Shuning uchun maslahatim, turmush o'rtog'ingiz o'zida o'sha pul dasturlarini, hisob kitob dasturlarini, pulga bo'lgan hurmat dasturlarini rivojlantirsin. Shunda pullari borgan sari ko'payib boradi va bemalol o'ziga yetadi.